uchrashuvimiz kun tartibida ommaviy axborot vositalari faoliyati samaradorligini yanada oshirish, axborot xizmatlarining sifatini yaxshilash masalalari yuzasidan fikrlar, mulohazalar tinglaymiz, muammolarni eshitib ko'ramiz. Hozir ijozatlaringiz bilan so'z navbatini Surxondaryo viloyati hokimi Hoshimov Ulug'bek Berdiqobilovichga berdik. Marhamat. Hurmatli ochiq muloqot ishtirokchilari, bugun sizlar bilan tashkilotlardagi muammolarni emas, ommaviy axborot vositalari blogerlarni qiynab kelayotgan muammolar bilan yaqindan tanishib, ularga yechim topish maqsadida yig'ildik. Men matbuot va ommaviy axborot vositalarining ishi har tomonlama og'ir mas'uliyatli ekanligini juda yaxshi bilaman. Bu esa o'z navbatida ommaviy axborot vositalari va nashriyot matbuot sohasini qo'llab-quvvatlash, axborot xizmatlari faoliyatini rivojlantirish, axborot kutubxona markazlari faoliyatini yaxshilash va bilan bog'liq yangidan yangi talab va vazifalarni oldimizga qo'ymoqda. Hozirda viloyatda 54 ta matbuot kotibi lavozimi joriy etilgan. Mavjud bugun maktablarimiz ahvoli, sog'liq saqlash obyektlari, maktabgacha ta'lim, oliy o'quv yurtlariga qamrov 18% bo'ladi. Xususiy universitetlar super kontraktlar bilan qo'ysa 30 ga yaqinlashayotgan, lekin haqiqiysi 18. Bu raqamdan ko'rinadiki, bizlarda ta'lim qaysi holatdaligi, maktablardagi berilayotgan bolalarga berilayotgan bilim, buni saviyasi, buni bizlar juda tezlikda harakat qilib, tez o'zgartirmasak, bizlar ko'plab o'qiyotgan mana hozir 450 mingga yaqin o'quvchilarimiz bor ekan. Ular ertaga hammamizni bironta rahbar kechirmagan. Bizlar hozir birinchi navbatda mana shu 10-11 sinf bolalarni qo'shimcha darslardan o'qitish, ularga ta'limni o'rgatish, mana oliy ta'lim faoliyati o'qituvchilarimiz kamligini yetishmasligini birga olib, Toshkentdan o'zimizni oliy o'quv yurtlaridan yaxshi professor o'qituvchilarni biriktirib, qo'shimcha darslar hisobiga aniq yo'nalishlarga belgilab olib, bitiruvchilarni tayyorgarligini ko'rish. Men mana shu bugungi bu yerda o'tirganlarga ko'magi, yordamiga muhtojmiz. Bizlarga bu joylarda ketadigan ishlarni borib, bizlarga o'rganib, haqqoniyligini yetkazib tursa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Maktabgacha ta'lim muassasalarida bugun qamrovimiz 50% ekan. Uy bog'chalari bilan 60%ga yaqin ekan. Bu ham respublikada ko'rsatkichimiz oxirgi o'rinlarda. Bu narsa ham juda katta og'riqli nuqta. Bunga ham hozir yechimlarni ko'ryapmiz. Bunga ham keskin burilish yasamasak bo'lmaydi. Keyingisi mana qurilish sohasida. Eng katta muammo mana sizlarga esa yo'l ekan. Tuman bilan tumanning o'rtasini bog'laydigan yo'llarimiz, ayniqsa mana Qiziriq bilan Bandixon yo'li kim bo'lsa biladi, to'g'rimi? Yurib bo'lmagan, Zirobod yo'liga yurib bo'lmagan, Sherobod ichlaridagi tepaga yuradigan yo'llar Qalashqon tarafidan umuman yo'l yo'q ketgan ekan. Oltinsoyga sho'rchidan Oltinsoyga boradigan yo'lda umuman yurib bo'lmas ekan. Jarqo'rg'ondan Qumqo'rg'ongacha boradigan ichkarida yo'l umuman yurib bo'lmas ekan. Bularni hammasini masalasini ko'ndalang qo'ydik. Hurmatli bosh vazirimiz ham kelishlar kutyapti, men buni hamma masalani aytdim ularga. Hamma vazirlik idora bilan keladi. Bu yil endi Surxondaryo yo'llariga majoriy ta'minlash uchun mana shu yo'llar hisoblandik. Agar biz normalni qilib, butun joyni qoldirib, qolgan joyni olib, tagigacha asnob buni ustuni ham bo'lmaydi. Yamasak chiqib ketaveradi. Bu quruq xarajat. Kesib olib tashlab, preza bilan tagini asnobasini yaxshilab, asoslarini qilib qo'ysak, yo'l ham ertaga ko'chib ham ketmaydi, sovuqda ham, issiqda ham o'zgarmaydi. Qurilishda endi to'g'risi hali bu yerda o'tirganlardan imkoniyatlardan keng foydalanamiz. Bizga eng katta yordamchi sizlar bo'lasizlar. Har kuni mana bilsa, biz ishtab o'tkazib turibmiz hozir qish mavsumi mana bu. Shunda ikkita televizor ham tindirayotganimiz yo'q. Qolgan blogerlarimizdan, ommaviy axborot vositalari jurnalistlarimizdan ham hali bizda umidimiz katta, bizga yordam berasizlar. Shu borib ijrosini nazorat qilmasak, gapirilaveradi, yig'ilishlarda topshiriq berilaveradi, lekin buni ijrosi bo'lmasa, to'g'rimi? Hammasi og'zaki gap yo qog'ozdagi yozib o'tib ketadi.
hamkasblarimizga so'zlab aytib bersak, ularga takliflari, tashabbuslari, o'zlari o'ylayotgan masalalar bo'ladi, masalalar. Marhamat, sizlarni tanishtirib. Bemalol. Shoraka, marhamat. Endi birgina bir hamkasblarimizni iltimosini aytmoqchiman. Ko'p tahririyatlarimiz shu viloyat gazetalarini aytayapman. Bular ham shu Termiz shahrida ijarada turibdi-da. O'shalarda ijarasi ham yo'q. Ijarani turmatib ketgan, uyida boshqa sharoit qilgan. Lekin shu matbuot uyiga kelsa shular ham degan taklifim bor edi. Bu yerga haqiqiy matbuot uyi bo'lish kerak bu joy. Bu joy bilaman, Erkinjon Qutayev paytida Prezidentimizdan ruxsat olib, zo'r remontni bergan. Birinchi viloyatlar ichida eng birinchi remont bo'lgan joy, to'g'rimi? Shunday. Hozir respublikada ham yagona joy. Kimpatsi. Shuna qilamiz. Turizm ham men zo'r joy, bir ikkita joy ko'rdim, hozir yana olib ko'rsatamiz. Turizmga xos mos mavzusi ham to'g'ri keladigan joy bo'lishi kerak. Kelishdikmi? Qiladigan ishimiz jurnalistlarning ijtimoiy hofazasi. Ularni tayyorlash, malakasini oshirish va qayta tayyorlash ijtimoiy muhofazasi. Shu nuqtai nazardan endi jurnalistlarni qanchadan buyon qiynab kelayotgan masalalar haqida gapirmoqchiman. Agar matbuot uyi haqiqiy matbuot uyi bo'lishi yerdan jurnalistlar, blogerlar aytaylikki, ommaviy axborot vositalarini asosiy qismi joylashsa va jurnalistlar yaqin o'rtada bo'lsa, asosiy biz qiladigan ishimiz, yangisi aytgandek, bularni rag'batlantirish kerak. Ijodga imkon yaratishimiz kerak-da. Shuning uchun ularda ham ish sharoiti ham uy sharoiti yaxshi bo'lishi kerak. Shuning uchun shu masalaga e'tibor qaratishni so'rayman. Endi mana ijara masalasi haqida gapirilyapti. Bu matbuot uyi degan qurilgan. Katta rahmat. Bu narsa viloyat ko'pgina viloyatlarda yo'q. Shuning uchun buni nizomini ko'rib chiqish kerak-da. Men aytayotganim, hozirgi vaqtda ayniqsa gazeta tahririyatlari juda iqtisodiy ahvol og'ir ahvolga kelib qoldi. Ko'pchiligi mana hozir sanab o'tdingiz, 33, 37 gazetalardan hozir 20 dan oshig'i chiqayotgan bo'lishi mumkin. Ular ham juda qiynalib bo'lyapti. Shuning uchun endi agar qonun asosida bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda ijarasi ko'pchiligi shunday deydi, nol variantda turadigan nimalar bo'lsa, tumanlarda ham mana shunday nimalarning imkoniyati bo'lsa, shu ijara masalasini ham tahririyatlarga imkoniyat darajasida yengillik berishlaringizda bir yo amaliy yordam qilishni so'rayman. Hozir ro'yxat shakllantiramiz. Men eng qulay variantlar taklif qilamiz, joylarni ko'rsataman. Shaharda yer olgan ekanda ko'plar hali qurilish boshlamagan, dom qilmagan. Shularga talab qo'yamiz. Masalan, 4 ta dom qurishchi yer olgan, bittasini qurgan, hali 3 tasini joy yotibdi. Ularga aytayapman. Bu joy gem bilan tasdiqlangan. Bunda 2 yil oldin qurib topshirishing kerak bu masalani. Hali qurmabsan. Agar seni ogohlantiryapmiz deb, ogohlantirish xatlarini ham yerda qura olsang qurding, bo'lmasa qaytarib biz auksionda qolgan quroladigan o'rinni sotamiz. Taklif kiritdik, xuddi shunday joylardan biz hozir joylar ko'rsatamiz. Ma'qul kelgan joydan bitta yaxshi joyni boshlatamiz, qulay qilib. Siz kimdir oilasi kattaroq bo'lsa, necha kvadrat menga kerak deb belgilab bersin. Aniq ro'yxatni shakllantirib, menga necha kunda qilib berasiz? Bir hafta aytadimi? Aytadim. Qarab turamiz. Bir haftada Muhiddin aka birga qiling, keyin o'tiramiz, maslahat qilamiz. Men sizga hamma banklar chaqiramiz, buncha foizga kredit beradi, buncha qurilishga bu quruvchi quradi deb eng arzon optimal variantga to'xtalamiz. Hamma bilan yana bir kengashib, siz bir so'rab olasiz, ma'qul desa shu domni quruvchini qo'yib qurib beramiz, hech qanday muammo bo'ladimi shunday qilsak? Bo'ldi, rahmat. Ertadan menga kimga kamera kerak, kimga fotoapparat kerak, kimga bu montaj uchun narsa kerak, uni hammasini sotib olaman. U bo'lmasa matbuot kotibi nima kerak, o'zini telefoniga tushirib bo'lmaydiku, to'g'rimi? Shuning uchun kadrlar ham har xil qiyshiq, chinir kadrlar, sifatsiz, bu ovozlar sifatsiz, hammasi sifatsiz bo'laveradi, davom etaveradi. Hozir man bu nimaga qo'yib sotib olganimizcha bir oy vaqt ketadi. Fevralning 15-igacha hammaga mashinasini boyga ijaraga oldirib, buni to'latirib, bir yilligini berdirib qo'yaman. Asbob uskunalar ham matbuotga kotibga olib beramiz. Bo'ladimi? Rahmat.
Qodirov Behzod Abdug'aniyev Surxondaryo viloyati hokimligining tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi. Tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi.